Hamma mashhurlarni ko'rsataman. Tabiat qo'ynida simichka gap. Qani, ketdik. Birinchi g'o'ra chiqqanda Toshkentda. Gapiraver, g'o'ra chiqqandan keyin Toshkent. 1 200 000 bo'libdi korzinkada dedim, 1 kilo g'o'ra. O'zbekcha gapir, ruscha gapirmasdan. Tvoya моя dag'iga o'tolmaydi deb. Yo'q, g'o'ra ashuncha bo'lib ketibdi narxi. Do'stim, Qachon bas qilasan bu videoga olishlaringni? Jonga tegdi-yu. Nima qilamiz? Ishanini topamizmi? Qidiramizda. Qaydan toparkinmiz u? Yo Hindistonga boramizmi? Hindistonga boramizda, ota. Hindistonga. Okey. Shohruxxonga, Shohruxxonga. Shohruxxonga g'ash qizig'i yo'q. Qachon keladi anavi qolgan? Simichka gaplar, mashhurlar. Mashhurlar. Ha, Bilmayman, Putin hozir hammasiga vizit qiladi. Tez yetib kelgin deb. Bir telefon qiling. Ha, bo'ldi, hozir tashkillaymiz. Bepoyon dala. Kelaverasizlar. Ha, Bog'da bo'lyapti. ha, Dacha. Urug, olma, gilos, shaftoli hammasi bor. ha. Pishdi. Bu yig'ilishimizni nomi nima edi? Simichka gap. Hamma biladi, trendda. Mana bizni oppoqqina toychoq. Xullas, bugun simichka gap. Kutib o'tiribmiz mana. Aytilgan vaqtdan 1 soat oldinroq kelib qo'yibmiz biz. Kelib qolar qolganlari ham. Manzaraga bir baho berib qo'yasizlar. Hech tasavvur qilganmisizlar? Mana ovqat pishiryaptilar mana. Yuriy aka o'tinni kachiga. Go'sht tashaldi mana. Simichka gapdan. Ha. Oting nima edi seni? G'aybilloyda. G'aybilloy. G'aybilloyligini biz bilamiz. Bag'dagilar bilmaydi-da. Kommentariyada shu odam kimga o'xshashligini yozib ketinglar, bilganlar, taniganlar. Nima gap? Tinchlik. Har safar gapda ko'rinmaysan. Bu safar kelib qolsan. Ha, Qolgan safar emas. Xudo xohlasa. Ha. Ustoz Shifu. Ancha. Ha, gapiraver, gapiraver. Yo, gapiraver, gapiraver. Ancha ozib qolibdilarmi? Trenirovkani boshlaganlar. Boshlaydi, xudo xohlasa. Ha. Kelaverasizlar. Kung fu maktabini ochishga harakat. Bu yoqda Ranvir. O'g'rimiz. Fonar yuzga solmang. Bo'lmasa bizga lazer solishadi bo'lmasa bizga. Ha, haligi multirab o'tiribsiz. Qorni och. Qorin och. Yeysandan akajon. Hey, Ha. burning qizarib qolibdi o't yoqqaningga. Ha, endi hammasi issig'ikida. Ha. O'tgan safargi yig'ilishda ko'rinmadingiz, hamma kommentda yozib. Koreya ketuvdim. Ha, Koreya. 30 qo'yash. O'sha yoqqa ketib qoluvdim. Ha! Be. Nimani? Nimani? Pulni ber, pulni. Pul yig'ib yuribdi. Ha, pul yig'ib Qancha? yuribdi. Beraver, ko'ngildan chiqadi. Vey, 25 mingdan yig'yapmiz. Hasharani bo'g'ayotgan bilan. Da, go'shtga yetmay qolibdi demaysanmi? Ha, go'shtga yetmay qoldi. O'tgan safar ham yig'dik-ku. O'tgan safar yig'dik-ku, Jabbor yana yig'amiz-da. Xullas shunaqa gaplar. Nima bo'lyapti? Qozon. Qozon tindirib xudo xohlasa. Go'shtlar ham milqillayapti ekan a. Qizartirib pishiramiz endi xudo xohlasa. Qani anavi bo'yka kachigarlik qilatuvdi. Ay ketdi. Salqin ichimlikka. Qotirmami endi bu? Bosh qotirma. Qayda? Ko'p emas. Hammani ushlab tursang bo'ldi, Ilhomiy qara. Mana uni ushlab tursang bo'ldi mundoq qilib. Betiga kami nimadir savolish kerak. Nima o'ylanib qolding? Va, bunaqa dini. Nima zo'r bo'pti. Zo'r, qo'ling dard ko'rmasin. Do'stlar uchun. Olobda janob. Hamma band. O'zi bilan o'zi ovora. Deb yo 3 taga bosaylik. Ko'p to'mi ovqat berdi. Ovoz 30 taga qani. Ko'rasan. Уже bir xilda bo'lsin. Iloji yo'q, endi video olayotgan payt sizlarga uzata olmaymiz. Yoqimli ishtaha. Kelinglar. Ammo kelaverasizlar, lakasi tashlab qo'yilgan. Ha, do'stim. Ha, shunaqa ha. Abdulla, qo'lni uzat. Ijodkor uxlamoqda. Uxlaganda ham oddiy uyquda emas, nimadirlarni o'ylamoq. Uyg'otib yubordikmi, uzr? Ha, oda qildilar uyquni ham.